Bundan 1 yil oldin yangi uy olish jarayonida turgan bir paytimizda adam bilan va ukam bilan kelganimda buni hovlisini kengligini qara dedilar. Bahri diling ochiladi o'g'lim, mana shu hovlidan ola qol dedilar. Shu bitta mana shu hovlisini kengligi, bu mahallaga kelganingda bahri dilingni ochilishini o'zi menimcha Murad Buildings'dagi bir shinam uylardan tashqari har bir kelgan insonni o'ziga jalb qilishi bilan menimcha ajralishi bizani shu mahalladan uy olishimizga menimcha sabab bo'lgan deb bemalol ayta olsak bo'ladi. Biz yangi kvartira qidirayotgan paytimiz edi. Murad Buildings kompaniyasining xodimlari va hatto rahbarlari xuddi shunaqa o'zligi qurgan kvartiralarda yashashligini bildik. Bundan tashqari bizning tanishlarimiz maslahat berishdi. Kompaniyadan kvartira olib bo'lishgan ekan. Shu maslahatlarning asosida bu kvartirani tanlab oldik. Bu uyni qanaqa qurilishini, unga qanchalik mehnat ketishini, ishga bo'lgan qanaqangi jiddiy yondashuvni o'z ko'zimiz bilan ko'rdik-da. Shuning uchun qo'rqmasdan aytishimiz mumkinki, darhaqiqat Murad Buildings qurayotgan uylar O'zbekistondagi eng mustahkam va eng chiroyli uylar deb aytishimiz mumkin. Men o'zim quruvchiman, sifatni tushunaman. Men shuning uchun Murad Buildings'ni tanladim. Bizning korxonamiz Murad Buildings korxonasiga beton mahsulotlarini yetkazib beradi va biz bilamizki, Murad Buildings korxonasi olinayotgan mahsulotlarini va qurayotgan inshootlarini sifatiga katta e'tibor beradi. Shahardagi hamma uylarni ko'rib chiqib, Murad Buildings kompaniyasi eng sifatli, eng chiroyli uylarni qurishiga amin bo'ldik va shu uydan olishga qaror qildik. Murad Buildings'ning juda ko'p xodimlari bu uylarda yashaydilar. Hatto kompaniya egalari ham. Bu degani bular uylarni xuddi o'zlariga qurgandek. Men shuning uchun ham ishonaman. Murad Building kompaniyasiga ishonaman. Shuning uchun tanladim. Men shu qo'shni uyda yashardim. Qurilishni har kuni o'z ko'zim bilan kuzatib, zamonamiz talabiga javob bera oladigan, sifatli, tez, ayniqsa mustahkam bo'lganligi uchun